Nabiracham bilan biz nima qilamiz? Avokado quramiz. Shundaymi? Avokado. Nima qilyapsan sen? Qum solaman. Yordam berasanmi menga? Soqay. O'zim yordamchim jonimga. Bugungi hayit bayramlaringiz hammalaringizga muborak bo'lsin, aziz yurtdoshlarim. Keyingi hayit bayramlariga, ro'za, Ramazon oylariga ham sog' salomat yetishligini nasib qilsin Alloh. Avokado urug'idan ko'kartiruvdim. Endi qanday bo'ladi niyat qilib nabiracham bilan qurdik ana. Anaginam o'zimni qo'lchalari jonimning. Endi nima qilish kerak bunga bacham? Suv solish kerak. Suv solish kerak. Kim soladi hay suvni? Kim soladi suvni? Akam. Qani akang suvga ketdimi? Akang hozir suv keltiradi. Endi buni ingichka bo'lib o'sgani uchun cho'pchak bilan bog'lab qo'yamiz, sinmasin. Hay. Avokadomiz o'zimiz yurtimizga ham bo'ladimi? Bordir, kimlardir ko'kartirgandir yana. Biz ham niyat qilib ko'kartirdik. Ana. O'zim yordamchilarim bu mani. Siz nima qilyapsiz bacham? Ana, avokado akang suvga qo'ling kesmagin.